Дильфуза Уматова бір нече елдерге тәдбіркорлик фаолияты білен шуғылданады. Уның сөзлерге көрі, юқарыда келтірілген фарман келгусыда мехнат самарадорлигини янада ошишига сабаб болады. Ушбу фармонда 2017 yilning 1-yanvaridan boshlab tadbirkorlik faoliyatini rejadan tashqari tekshirishlarning barcha turlari bekor qilinishi, nazorat qiluvchi organlar faoliyat muvofiqlashtiruvchi respublika kengashining qaroriga muvofiq o'tkazilishi biz kabi barcha tadbirkorlarni quvontirdi. Bu esa bizning ish faoliyatimiz davomida ortiqcha qog'ozbozlikka chek qo'yilib, yanada eksportbop mahsulotlar ishlab chiqarishga undaydi. Shu kunga qadar Jizzax viloyatining sanoat sohasiga 250 milliard so'mdan ortiq mablag' sarflanib, 213 ta ijtimoiy-iqtisodiy loyihalar amalga oshirildi. 50 ta mavjud korxonalar qayta ta'mirlandi. Minglab bo'sh ish o'rinlari yaratildi. Jumladan Dilfuza Umatova faoliyat yurituvchi korxonada 130 nafar yoshlar ish bilan ta'minlandi. Men Zardor sanoat kasb hunar kollejini tamomlab, mana shu korxonaga ishga qabul qilindim. To'g'risini aytganimda, bu yerga kelganimda 15-20 tadan tikar edim. Hozirda 100 ta, 200 tagacha olib boryapman. Albatta, imkoniyatlarning bo'lgani yaxshi. Ziroki har bir muvaffaqiyat ortida harakat va ana shunday qulaylik yashiringan bo'ladi.